Onalarni madh etuvchi qo'shiqlar insonga boshqacha ta'sir qiladi. Albatta. Ona muqaddasda, ota davlat, Alisher kuylaganlardek, otam davlatim, onam jannatim. Jannatim. Xuddi shunaqa. Endi reklamaga qadar Layla xonim chiroyli savol berdilar sizga. Bu qo'shiq chiroyli bo'lib mikrofondan olasiz. Qo'shiq chiroyli bo'libdi va xayoldan beixtiyor o'tdi. Masalan, birinchi aytgan qo'shig'ingiz bor-ku. Ota-onang topilmay davlati. Shu kabi bu qo'shiqda ham kimdir kuya olishi mumkin-da. Nimadir qilish kerak. Qo'polroq qilib bo'lsa ham aytamiz. Bir pasta egalari chiqadi. Egalari chiqsa aniq. Chiroyli qo'shiq ekan. Buni she'rini shu bir panjakentlik G'ofurjon Umar degan ukamiz yozgan. Tojikistonlik muallif. Tojikistonlik, ha, muallif Tojikistonlik. O'zbek bizning millatdoshimiz. O'zbek millatiga mansub. O'zbek millatiga mansub. O'zi Tojikistonda juda ko'p o'zbek millatiga mansublar bir mahoratli insonlar yashar ekan. Adabiyotdan, so'zdan, navodan xabari bor. Chunki bilasizmi, o'zini vatanidan uzoqda sog'inch bilan bo'ladi-da, o'sha o'shanchi. Chuqurroq ular sog'inadi, chuqurroq munosabat qiladi. Boshqacha his etishadi mavzularni qarab. Demak, qo'shiqda mualliflik huquqida tasdiqlatib qo'yish kerak shekilli. Gintadan o'tkazish kerak, haqiqatdan ham. So'rab olsa ruxsat berasiz. Agar so'ramay olsa, sekin sutga berasiz. Aslida tuppa-tuzu shoir bo'lib qolibsiz. Qofiyalarni keltirib gapiryapsiz. Avvallari men shoir edim, deydi. Keyinchalik boshqa yo'nalishga o'tdim. Yo'q, yo'q. Avvallari men shoir edim, keyinchalik esa oshiqqa aylandim. O'zi oshiqlikda shoir bo'lib. Teskari bo'lish kerak edi o'zi. Mashrab oshiq. O'zi nomi avliyolar nomidan olingan mashrab. Juda ham yaxshi. Endi Abdurov akam qo'shiqlarida ko'p kuylaganingizni bilamiz. Oxon akam qaysi qo'shiqlarini yaxshi ko'rib kuylardingiz? Birinchi kuylaganlaringizni eslaysizmi? Mikrofonga marhamat. Ko'p qo'shiqlarni kuylaganman. Albatta, qaysi birini? Eng hamma qo'shiqlari men uchun juda ham qadrli. Ozgina xirgoqi bering demoqchi edim. Do beryapsizlar. Dollar do parda. Alisher akam uchun. Dunyo tashvishlarini yelkangdan olmas agar yo'llaring davomida yangi yo'l solmas agar eng so'ngida mortingdan zor yig'lab qolmas agar farzandim bor demagin farzand emas chaqinlar chaqnamasa bosgan qadamlaridan uzun o'tga urmasa sevgi olamlaridan otash bo'lib qaytmasa shalmisol damlaridan oshig'im bor demagin oshiq emas u otash bo'lib qaytmasa shalmisol damlaridan oshig'im bor demagin oshiq emas u rahmat katta chiroyli navo salomat bo'linglar endi fursatlar yiroqlashib yigitlar ham hozir bu qo'shiqlardan uzoqlashib qoldida ancha yosh avlod oxin akam yo'qligi uchun ko'proq baribir milliy o'sha ustozlar kuylagan qo'shiqlardan tinglab turish kerak sozandalar va bizni vazifamiz aynan mana shu navolarni yodingizga solib o'sha qanchalar qalbga chiroyli go'zal onlarni eslatuvchi navolarni sizga eslatishdan iborat edi birinchi notalardan ham nihoyatda dilga yaqin navoda bu qo'shiq.